Asli g'ijduvonlik bo'lgan 27 yoshli fuqaro korxona agronom bo'lib ishga joylashadi. O'z kasbini qunt bilan bajarib halol daromad topish o'rniga to'qima yolg'onlari bilan rahbarning ishongan kishisiga aylanib oladi. Uning birinchi nayrangi ishxonalar uchun Toshkent viloyatidan arzon narxda selofan olib kelish yolg'oni bilan boshlanadi. Xomashyolar uchun 281 million so'm pulni qo'lga kiritgach, biratola ishxonadagi jihozlarni ham yangilash taklifini beradi. Bir marotaba yo'l kira berib, mo'maygina foyda qilamiz deya va'dalar berib, eskirgan 255 dona jami 85 million so'mlik sovutgich, 225 million so'mga yaqin temir quvurlarni olib, juftakni rostlaydi u. 19 yil kuz oylariga bir fuqaromiz bor. Agronomchilik qilish uchun kelgan, ishga kirganimizga, uni ishga olganmiz. 1-2 yil ishlagan, o'zini ko'rsatgan, hammasi yaxshi. Keyin shu yil 2022 yil yanvar oylarining boshlarida ana shu ko'rib turgan mana atabgina yo'q hozir. Stich tizimi deymiz. Shu turbalarimizni Atsenkovka deymiz. Atsenkovka turbaga almashtirib beraman aka deb aytibdi. Hay aka berasizmi deyapti. Almashtirib ketirishimning shartiga deganiga ha deyapman. Lekin uni qaysi kun olib ketishligini boshqasi menga aytmayapti. Tamam, shuni to'xtatdi. Balki olib kelmas u. Men bilmayman-ku. Bir kun men uzoqroq ketgan vaqtimni bilibdi-da odamni ko'p olib kelib turib, turbalarni yechib olib ketib qolibdi. Endi so'rasam, ha aytgandim-ku deydi. Ha aytgan bo'lsang, menga olib ketayotgan kuning aytmaysanmi bir og'izki, aka men turbalarni olaman deb misol. Ha bo'pti, yaxshi, olibsan, olibsan. Endi ketib joyiga qo'ydisam, ana bir haftaga ketib qo'yaman, 10 kun, 15 kun ketib qo'yaman deb. Ana o'zi 6-7 oydan beri turbalarimiz ham kelgani yo'q, biz ham to'xtab qolganmiz. Bu hali hammasi emas. Faoliyati davomida faqat birovni chuv tushirishni o'ylagan fuqaro ushbu ishxonada jami 80 million so'mga yaqin quvurlarni sug'urib olib, yangisiga almashtirib berish uchun olib ketgan. Mazkur holat yuzasidan fuqaroga tegishli ayblov e'lon qilib, qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Hozirda jinoyat ishi yuzasidan dastlab tergov harakatlari olib borilmoqda. Fuqaroning tovlamachilik yo'li bilan qo'lga kiritgan jami 662 million so'mga yaqin pullari unga buyurmadi. Endilikda u qilmishi uchun qonun oldida javob beradigan bo'ldi. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.